Sahih-i Müslim 14. bab, babul müstahazati ve gasliha ve salatiha. İstihaza kıladigan hatun, onun gusul kılışlığı ve namazı doğrusudaki bab. Ve haddesena Ebu Bekir ibn Abi Şeybe ve Ebu Küraybin, kâle haddesena Vekî'un an Hişab ibn Urvete an Ebihi, an Ayşete radıyallahu anha kâlet, ce'et Fatimatu bintu Ebi Hubeyş ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, فقالت يا رسول الله إني امرأة استحاض فلا أطهر. Ayşe anamızdan rivayet kılığında ettiler ki Ebu Hubeyş'in kızı Fatime Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ey Allah'ın Resulü, elbette men pak bu medigan daim kan göredigan hatim ben. Efe eda'u salate, namazda terkilemem mi? Deyip soradı. Yani bazı ayarlar buladı. Hayz müddeti de kan köretten başka vakit cüde kemden kem kan köredi. Ama bazı ayarlar var, daim kan keledi. Yukarıda yan bugün göstergen hadisler öttü. Bunu Hanefi ulamalar etedi ki, her aydan 10 günü hayz hesaplanadı, kalan 20 günü istihaza hesaplanadı. İstihaza bilen hayzli hükümleri mutlaka birbirine zıt. Hayz halette namaz okuşluk caizmez, ruze tutuşluk caizmez, cima kılıçluk caizmez, masjidga kirishlik joiz emas, Ka'bani tavof qilishlik joiz emas. Mana shunday o'zini xos hukmlari bor, lekin istihoza ko'rgan xotinda esa bularda hammasi bo'laveradi. Sahobiyalar qaray, mana shunday masalalarni payg'ambarimiz alayhisalomdan kelib bemalol so'rashyapti. Bu din masalasi, buni so'ramasangiz o'rgana olmaysiz. Mana Alloh rozi bo'lsin ulardan. Ular so'radi, qiyomatgacha hamma o'rganyapti. Faqala la, payg'ambarimiz alayhisalom yo'q dedilar. Namazını terk etmeysen dediler. Namaz oku orasını diyettiler. Yani bana hadisten sarahaten sabit böyle yaptı. Demek ki istihaza kanı ki genel akıtta namaz okul orası. Yo, namazı terk etmeysen diyettiler. Demek ki istihaza ki uğradı genel ayal, namaz oku orası. Ruzet tutu orası. Cima kısayın bul orası. Bazı ulamalar cimadan menkıl ediyor, lakin ulamalar etedi ki, en nazik mesele namaz. Namaz iki caiz bo'lgandan keyin başka hammasi caiz bo'laveradi. Ve cumhur, ahli sünnet ve cemaatinin cumhur ulamalar etedi, istihaza ko'rgan ayoldan cima qilsa bo'laveradi. İnneme zalike irkun. Bu fakat yine tamirdir deyaptılar. İrkun, tamir degani. Ve leyse bil hayzati, hayzmez. Hayzdi bilesiler. O'zini muayyan vaqtida keladigan qon. Hanafilarga ko'ra 3 kun bilan 10 kunning o'rtasida. Shofiylarga ko'ra esa 1 kun bilan 15 kunning o'rtasida keladigan qon. Bu hayz muddatidan boshqa vaqtda kelgan qonlar hammasi istihoza deyiladi. Istihozada hamma narsa joiz, hayzda ma'lum narsalar man qilinadi, joiz emas. Shuning uchun hayzdan istihozani masalasi islomdagi eng nozik, eng muhim masalalardan hisoblanadi. Zohiran qarasiz, ikkalasi ham qon. Ayol kishidan keladi va oldi avratidan keladi. Ikkalasini farqi faqatgina muddatdan bilinadi xolos. Boshqa chorasi, boshqa yo'li yo'q. Lekin haqiqatda albatta farqli qonlar bular. Hayz ayol kishining rahimidan keladi, bachadonidan. Istihoza esa mana yo'ldagi tomirlarning yorilishligidan paydo bo'ladi. Tomirlardan kelgan qon. Demak, qon kelganligi bilan namoz man qilinmasa ekan, namoz o'qilar ekan. Fa iza aqbalatil haydatu fa da'is salata. Hayz kelganda namozni tark qiling deyaptilar. Mana hayz ko'rgan ayol namoz o'qishligi, roza tutishligi joiz emasligi mana ma'lum bo'lyapti. Payg'ambarimiz alayhisalom amr qilyaptilarki, namozni tark qiling deyaptilar. Va iza adbarat فَغْسِلِي عَنْكِ الدَّمْ وَصَلِّي. Hayz ketganda o'zingdan qonni yuvib tashaginda va namoz o'qing dedilar. Ya'ni hayzning muddati bitgandan keyin g'usul qilinadi. Albatta, g'usulning odoblari yuqorida zikr qilindi. O'sha sunnatga muvofiq g'usul qilinadi-da, g'usuldan oldin albatta qon yuviladi o'zini yeridan, atrofidan. Keyin g'usul qilib namoz o'qiladi. Qonni yuvib tashaginda namoz o'qing deyaptilar. Demak, mana shu hadis ham qonni najosligini ko'rsatyapti.
Agar qon najosat bo'lmagan deydi, payg'ambarimiz alayhissalom nima uchun fag'sili ankiddam deyaptilar. Qonni yuvib tasha deyaptilar. Undan keyingi holat mana hayzdan keyingi holatlar istihozada qonni yuviladi, namoz o'qilaveradi. İstihaza gusulü vacib kimiydi? Ve yukarıda rivayetler geldi. Ayol kişi avratiga biror narsani qo'yishligi. O'sha qo'ygan narsasi qon bo'lib ketadigan bo'lsa, oz miqdorda bo'lsa zarari yo'q. Tez almashtirishlik shart emas. Ko'payib ketsa, unda almashtirishlik kerak bo'ladi. Va erkakning masalasida ham ba'zi erkaklardan bavul keladi, ya'ni bavul tomchilab chiqib turadi yoki orqasidan kasalligi bor. Shuni bosiga najosat tegsa, bir dirham bo'yuniga qadar almashtirishligi shart emas. Endi xolasa har namozga almashtirsa o'zi biladi, albatta eng yaxshisi-yu. Lekin har namozga almashtirgan imkoni bo'lmasa, shunda bir dirham bo'yuniga qadar almashtirmasa bo'laveradi. Undan keyin almashtirishlik kerak libosini. Eng yaxshisi mana hozirgi vaqtda ko'payib qoldi. Pampeslar, erkaklarniki, ayollarniki, yosh bolalarniki, xotinlarniki, tuqqanlarniki, tug'maganlarniki, har xil pampeslar va shularni qo'yib olsa, libosi pokiza bo'ladi. Pampes tashlab yuboradi. Haddasana Yahya ibn Yahya akhbarana Abdul Aziz ibn Muhammad va Abu Muawiya ha va haddasana Qutayba ibn Sa'idin, haddasana Jarir ha va haddasana ibn Numayr, haddasana Abi ha va haddasana Khalaf ibn Hisham حدثنا حماد بن زيد كلهم عن هشام بن عروة بمثل حديث وكيع وإسناده هم مراري يقعدوا حديث يوشتب كيلترشتي وفي حديث قتيبة عن جرير جاءت فاطمة بنت أبي حبيش ابن عبد المطلب ابن أسد وهي امرأة منا جرير روايته ده فاطمة كيلد فاطمة أبو حبيشنين قزي Abu Hubaysh Abdulmuttolibning o'g'li, Abdulmuttolib Asadning o'g'li. Va bu bizdan bo'lgan ayol, ya'ni qarindosh deyilyapti. Wa fi hadisi Hammad ibn Zaydin ziyadatu harfin tarakna zikrahu. Va Hammadning hadisida ba'zi taraflari ziyoda qilingan, uni zikrini tark qildi deyaptilar. Ya'ni yuqoridagi ighsili anki dam Yani o'zingdan qonni yuvib yuborgin degan so'zda aytyapti. Haddasana Qutaybatu ibn Sa'idin haddasana Laysun ha va haddasana Muhammad ibn Rumhin akhbarana Al-Laysu an ibn Shihab an Urwata an Aishata radhiyallanha annaha qalat istaftat Ummu Habiba bint Jahsh Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Jahshning qizi Ummu Habiba Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan fatvo so'radi. فقالت اني استحاض اتلركي البته menga ko'p qon keladi ko'p istihoza ko'raman dedilar فقال انما ذلك عرق payg'ambarimiz alayhis solom aytadiki u tomir xolos faqtasili summa solli cho'milganda keyin namoz o'qavergin dedilar fakanat taghtasilu inda kulli salatin keyin ummu habiba har namozda g'usl qilardi ba'zilar Shu hadisni zohirini olib turib, demakki istihoza ko'radigan xotin har namozga bir usul qilsin deydi. Tahorat kifoya qilmaydi deydi. Qala Laysu ibn Sa'd lam yazkur ibn Shihab anna Rasulullohi sollallohu alayhi vasallam amara Umma Habiba bint Jahsh an taghtasila inda kulli salatin. Ibn Shihab albatta Rasululloh Umma Habibani har namoz vaqtida g'usl qilishlikka buyurganligini zikr qilmadi. Walakinnahu shay'un fa'alathu hiya. Lekin bu, ya'ni har namozda g'usl qilishlik Ummu Habibani o'zini qilgan ishidir, deyaptilar. Haqiqatan ham mana payg'ambarimiz alayhisalom innama zalika 'irqun bu tomir xolos. Faqtasili. Endi zohiran qarasangiz g'usl qilgin deyilyapti-yu, ya'ni yuvingin deyaptilar. Summa solliki namoz o'qigin deyaptilar. Imom Muslim Ya'ni bu ixtilofli masala bo'lganligi uchun, bu hadisning matnidan ixtilofli hukmlar chiqqanligi uchun ikkinchi o'rinda keltiryaptilar. Lekin birinchi hadisimizda sarohatan sobit bo'lyaptiki, istihoza ko'rgan xotin har namozga yangi tahorat qilib o'qiveradi namozini. G'usl qilmaydi. Payg'ambarimizning faqta siliy degani yuvingin degani.
g'usulda ham ehtimoli bor, lekin yuqoridagi hadislar va keyin keladigan hadislar buni g'usul emasligini ko'rsatadi. Endi fakana taqtasilu inda kulli salatin, Ummu Habiba har namoz vaqtida g'usul qilardi degani Ummu Habibani o'zini tanlagan ishi. Ya'ni ba'zan bir inson ba'zida aytadiki, har namozga yangi tahorat qilishlik mustahab bo'lsa, men har namozga yangi g'usul qilaman deydi. Masalan, erkak kishi ham aytadi buni. Xolasa qilaveradi. Ayol kishi ham shunday. Xolasa har namozga yangidan g'usul qilsin. Ummu Habibani o'zini ishi, o'zini afzaliyat deb tanlagan. Yana ham nazif bo'lsin, yana ham pok bo'lay degan maqsadda. Lekin shariat haraj bo'lmasin, ayollar qiynalmasin deb har namozga yangi tahorat qilsa bo'ldi degan. Va qala ibn Rumhin fi rivoyatihi ibnatu Jahshin va lam yazkur Ummu Habiba. Ibn Ruh o'zining rivoyatida Jahshning qizi dedi, Ummu Habibani zikr qilmadi. Va haddasana Muhammad ibn Salama al-Muradi, haddasana Abdullah ibn Wahbin عن عمرو بن الحارث عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أم حبيبة بنت جحش ختن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحت عبد الرحمن بن عوف استحيضت سبع سنين. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ayalı Ayşe anamızdan rivayet kılındı. Cahş'ın kızı Ummu Habibe. Rasulullohning qarindoshi, ya'ni payg'ambarimiz alayhissalomning qarindoshi, xotana deb qarindoshda aytiladi. Ayol tarafdan bo'lgan. Xotana ya'ni xotanunning jami, ayol tarafdan bo'lgan qarindoshingiz, ya'ni ayolingizni tarafda bo'lgan qarindoshlar xotan deyiladi va erkak tarafdan bo'lgan qarindoshlar hamu ahma deyiladi. Hammasini o'zining ichiga oladigan kalima sehrun, asharun. Shuning uchun nahv kitoblarida hamuha deydi-ku, ayolning qaynonasi deydi. Ya'ni erining onasi. Yoki ayolning erini akasi, ukasi hamuha deyiladi. Payg'ambarimiz alayhisalomga ayol tarafidan qarindosh bo'lganligi uchun Ummu Habiba. Chunki Ummu Habiba ya'ni Jahshning 3ta qizi bo'lgan. Ba'zilar o'ylashadi, Ummu Habiba Rasululloh Ummu Habiba degan ayollari bor, qaysinisi? Payg'ambarimiz ayolining oti Zaynab. Zaynab binti Jahsh bo'lgan. Jahshning qizi Zaynab. Rasulullohning ayoli, Ummul Mu'minin. Ummu Habiba va yana bitta singlisi bor, 3 opa singil. Va uchalari ham ko'p istihoza ko'radigan ayollardan. Ummu Habiba kelib va bu Ummu Habiba Abdurrahman bin Avfning tagida. Ya'ni nikohida deyapti. Demak, Abdurrahman bin Avf bu tarafta mana payg'ambarimizga qarindosh bo'lyapti. Ustuhizot sab'asining 7 yil qon ko'rdi. 7 yilgacha tinmay qon kelyapti. Shuning uchun fiqh kitoblarida zikr qilinadi bu narsalar. Ya'ni siz buni dars qilib berganingizda, siz darsingizda o'tirganlar ichida bo'lmasa ham, kitob sunnatda bo'lgan, islom tarixida bo'lganligi uchun fiqh kitoblarida ulamolar butun masalani zikr qilaveradi. Kitobda zikr qilingan narsa sizning hayotingizda bo'lmasa, u kitobdagi narsani bo'shligiga, bekarchiligiga dalolat qilmaydi. 7 yil qon keldi. Fastaftat Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam fi zalik. Rasulullohdan shu masala to'g'risida fatvo so'radi. Faqala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam inna hazihi laysat bil hayzati. Aytdilarki, Rasululloh aytdilarki, albatta bu hayz emas. Walakinna haza irqun, lekin bu tomirdir. Faqtasili va solli. Yuvinginda namoz o'qivergin deyaptilar. Hanafilar, bilasizlar, Hanafi mazhabida qon chiqsa tahorat sinadi deyiladi. Va boshqa, masalan, Shofiylar, Hanbaliylar qon chiqsa tahorat sinmaydi deydi. Hanafilarga ko'ra qon chiqsa tahorat sinadi. Hanafilarda sahih hadisdan dalillari yo'q deyishadi. Lekin Hanafilarda dalili mana shu. Hanafilar dediki, hayz qoni mayli bir xos qon. Lekin istihoza payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilar. Walakinna haza irqun, yuqorida ham keldi. Innama haza irqun. Bu tomirdir deyaptilar. Tomirdan chiqqan qon kelishligi bilan ayol kishini mana taratsinyapti. Uzunli ayolga aylanib qolyapti, tahorati ketib qolyapti. Payg'ambarimiz alayhissalom aytayaptilarki, istihoza ko'rganingda har namozga tahorat qilganda, keyin namoz o'qiging deyaptilar. Endi bir insonni ichidan chiqadigan qon bilan tashqaridan chiqadigan qonning nima farqi bor deydi. Ikkalasi ham qon-ku baribir.
Yana bunun üstiga bitta ayrukun qarin tomir deyapti. Tomirdan chiqadigan qon. Tomirdan chiqadigan qon yo ichkariga ketadi yo tashqariga ketadi. Ikkalasi ham aynan shaklda hukmi bitta bo'lishlik kerak deydi. Lekin ixtilofli masala bo'lganligi uchun hech kim bunga qat'iy bir hukm bera olmaydi. Hanafilar o'zlarini to'plagan dalillari mana bu sahih hadislarda olib turib, demak, bir insondan qon chiqsa tarosinar ekan deydi ular. O'zlari mahkam ishonadi-yu, lekin Shofiylar qon chiqqan holatda namoz o'qisa, ularning namozi bo'lmaydi deyalmaydi. Hatto masalan aytaylikki, bir masjid to'la Hanafilar. Imom Shofiy mazhabida hammani ko'zining oldida qo'li qonayapti yoki burni qonayapti. Shunda burnini artdi, qo'lini artdi hammani ko'zining o'ngida. Shunda namozga o'tsa bo'laveradi. Orqada Hanafilar iqtido qilsa bo'laveradi, hech qanday zarari yo'q. Chunki ularda ham dalillari bor. Hammani o'zini dalili bor. Hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Hammas Qur'on hadisdan gapiryapti. Siz xohlaganingizni tanlayverasiz. Xohlasangiz qon chiqsa tahorat sinmaydi degan fatvoni oling. Xohlasangiz tahorat chiqsa qon sinadi degan fatvoni oling. Qolat Aisha tu fa kanat taghtasilu fi mirkanin fi hujrati ukhtiha Zainab binti Jahsh. Ummu Habiba singlisi Zainab binti Jahshning hujrasida Mirkan bir tog'orada g'usl qilar edi, cho'milar edi. Ya'ni Zaynab onamizning uyida cho'milyapti. Yuvinyapti. Nimaga? Balki shu yer munosibroq, tinchroq va yana balki Zaynab onamizdan hukmini o'rganishlik uchun dinini mukammalroq o'rganish maqsadida qilyap turgandir. Shu bir tog'orada yuvinyaptilar, Mirkanu bir idish, katta idish. Hatta ta'al va humratu dami al-ma'a. Hattoki qonning qizilligi suvga g'olib bo'yuniga qadar. Yuvinyaptilar, u ayoldan tushgan qon tog'oraga to'plangan suvni qizil qilib yuboryapti. Shu darajada qon ko'p. Qana istihoza holatida qon ko'p kelyapti. Agar qon faqatgina bir tomchi, ikki tomchi, uch tomchi bo'lsa, tog'oradagi suvga g'olib bo'lib ketmaydi-ku. Demak, ko'p kelar ekan qon. Endi yuvinib bo'lgandan keyin albatta tashqariga chiqadi, oyog'ini yuvib olaveradi. Bilasizlar, tog'orada bir uyni ichida tog'orada yuvinishdan maqsad uyni ichi iflos bo'lmasin, har tarafga chachramasin degan maqsadda. Tog'oraga yuvinilyapti, yuvinib bo'lgandan keyin oyog'ini yuvadi, chiqib ketaveradi. Qol ibn Shihabin fa haddastu bi zalika Abu Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham. Buni Abu Bakr bin Abdurrahmonga aytib berdim, deyapti ibn Shihab. Faqala yarhamullohu hindan. Shunda aytdiki, Hindga Allohning marhamati bo'lsin. Law sami'at bihazil futya wallohi in kanat latabiki li'annaha kanat la tusalli. Agar shu fatvoni eshitganda edi, Allohga qasam ichamanki, albatta yig'lar edi. Chunki u namoz o'qimasdi, deyapti. Ya'ni istihoza bo'lgan vaqtda namoz o'qimasdi. Ya'ni ba'zi ayollar bu masalani bilmaganligi uchun istihoza kelganda ham qon keldi-ku. Namoz o'qishlik joiz emasdi, namoz o'qimasdi. Shuning uchun aytayotki, bu fatvoni eshitganda edi, yig'laydi, chunki qanchadan-qancha namozlarni qazo qildi ekanda, namoz o'qimabdi ekanda, namozni tark qildi ekan. Shuning uchun yig'lardi, deyaptilar. Avvallari shunday edi, lekin hozir alhamdulillah mana ilm kengayib ketdi. Ulamolar butun masalalarni zikr qilyapti. Va haddasani Abu Imron Muhammad ibn Ja'far ibn Ziyad akhbarani Ibrohim ya'ni ibn Sa'din عن ابن شهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت جاءت أم حبيبة بنت جحش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني عشان أمزدان رواد قلن ده اتلال كي جحشنين كزي أم حبيبة رسول الله كي كيلده وكانت استحيضات سبع سنين يدل استحاضة كور جانده تنبيقان كي جانده بمثل حديث عمر بن الحارس عمر بن حارسنا حديثي يوشاتب ذكر قدرار ila qawlihi ta'lu va humratu dam alma qonning qizilligi suvga g'olib bo'yuniga qadar dedi. Valam yazkur ma ba'dahu, undan keyingi so'zlarni zikr qilmadilar. Va haddasani Muhammad ibn al-Musanna haddasana Sufyan ibn Uyayna an az-Zuhri an Amrata an Aishata anna ibnata Jahshin kanat tustahadu sab'a sinin bi nahwi hadisihim. Oysha onamizdan rivoyat qilindi, mana Jahshning qizi 7 yil istihoza ko'rar edi deb yuqoridagi hadisga o'xshatib rivoyat qildilar. Va haddasana Muhammad ibn Rumhin akhbarana al-Laysu ha
وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر عن عراك عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت إن أم حبيبة سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدم. Ayşe aramızdan rivayet kılındı. Ettiler ki Ummu Habibe Resulullah'tan kan doğrusu soradı. Fekalet Ayşe tu ra'aytu mirkenehe mel'ane demen. Ayşe aramız ettiler ki onun mirkeni, yani tağarasını kanga tulganligini gördüm diyettiler. Yani tağaranı kanga tulganligi kan ne buladı? Yukarıda ettilendi ki bu. Çömülgen, su bar, suge kan köp çükenliginden suki kızılıp gitken. Huttu mesela tağaratı ola kan diye bakıyor yani. Bu mesela bir tağaratı ola diyen derecede kan çıksa insan öyle de trip kamiydi. فَقَالَ لَهَا رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ اُمْكُسِي قَدْرَ مَا كَانَتْ تَحْبِسُكِ حَيْضَتُكِ. Ettiler ki seni hayzin, seni menkele diyen miktarıca türgün, kayın, namaz okumayın. سُمَّغْتَسِلِي كِي غُسُلْكِيِنْ وَصَلِّي وَنَمَز Yani hayz müddetince türgün, kiyin namaz oku oraya usul kılır diyettiler. Yani şimdi güçlü Hanefi ile dedi ki, bir ayol tümmesden kankir olursa, Ummu Habibe yokşap. Hani 7 yıl diyetti ki, her ayda 10 gün hayz buladı, 20 gün istihaza buladı. Yani ki yenge ayda 10 günü hayz, 20 gün istihaza. Şu da şu şekilde kiti oladı. 20 gün dışı da, Şu başta hayız bitkendeyken bir gusul kıldığında kaganiga gusul kılış şartmez. Her namazga yangi taharat kıl oradı. Ve Hanefiler dedi ki, üzürlü kişilerle taharatı meselesi bu. Şu istihaza körgen ayolga daim bundan kan keledigen kişi, yarasdan daim kan aktıradigen kişinin kuşşedi ve daim arkasında hava çıkartıladigen kişi, zekereden ya ki ferciden bağıl getiradigen erkek ya ki ayol, Yoki orqasidan doim najosat chiqib turadigan bir kasal bo'lgan erkak va ayol yoki tinmasdan mazga kelaveradigan bo'lsa bularni hammasini uzrli kishilar deyishadi ma'zur kishilar deyiladi bularni hukmini hammasi istihozaning hukmida deyishadi ya'ni uzrli kishilarni butun ulamolar aytadiki istihozaning hukmida deydi qarang ya'ni shu shofiylar ham hambaylar ham baribir bu masalada hanafiylar bilan bir bo'lyapti ya'ni uzrli insonlar o'sha doim bavul keladigan Ve hava çıkadıyan ki, necaset çıkadıyan kişiler istihaza körgen, kan körgen hatunlu meselesiye koşulan deydi. İkerasının meselesi bitti deydi. Ama daim bunu kan edigen ya ki yarasından daim kan çıkadıyan da acilet şeydi onlar. Ayetedi ki bunu taratsın mıydı deydi. Hanefiler ise onlar diyen kuş var yaptı. Hanefiler dedi ki bu namaz, yani bu taharet Vaqtni kirishligi bilan buzilmaydi, chiqishligi bilan buziladi deydi. Masalan, peshin vaqt kirishdan oldin, peshin 1 da kiryapti deylik, 12 da tarot qilsa, shu tarot bilan peshinda o'qisa bo'ladi. Lekin asr kirishdan oldin, yarim soat oldin tarot qilsa, bu tarot bilan asrda o'qiy olmaydi. Nimaga? Chunki bu yerda asr vaqti kiryapti, uni zarari yo'q-u, lekin peshinda vaqti chiqyapti, u zarar qiladi. Ya'ni bu masallar fiqh kitoblarida batafsil o'qidilaringiz. Hanefilerde hem her hıl kavullar var. Bazıda dedi ki vakti kirişi hem buzat dedi. Bazıda dedi ki fakat yine vakti çıkışı buzat dedi. Bazıda dedi ki ikilesi hem buzat dedi. Hanefilerde en sahih kavul fakat yine vakti çıkışı tarat sındırdı halas. Çünkü bu üzürlü taharattır. Vakti çıkkandan ki indi vazife bitti. Yani. Üzür öttü. Yenge vakti girdi mi onge başkattan taharat kılıçlık gereğiydi. Usul kümeydi. Bir insan daim gusul kılaman sözü biladı. Haddesani Musa ibn Kureyşin at-Tamimi haddesani İshak ibn Bakir ibn Mudar haddesani Abi haddesani Ca'far ibn Rabi'a an Irak ibn Malik an Urvata ibn Zubayr an Ayşete zavcin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem annehe qalat. Ayşe anamızdan Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ayalıdan rivayet kılındı. Ettiler ki inna umma habibata binte cahşin allati kana tahta abdirrahman bin avf şeket ila rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem addama elbette abdirrahman bin avf'nin nikahıda bugün ummu habibe cahşinin kızı rasulullah'a kandan şikayet kıldı fekala leha umkusi qadra mekanet tahbisuki haydatuki
Peygamberimiz aleyhisselam bu ayol getirler ki, seni hayzin, seni men qiladigan bo'lgan zamonning miqdoricha kutgin, summa g'tasili, keyin g'usul qilgin, deyaptilar. Fakana tagtasilu inda kulli salatin. Va bu ayol mana ehtiyotan, endi taqvo qilib, fazilat bo'lsin deb, har namozga yangi g'usul qilardilar. Allohning hikmati. Bizi zamondagi ba'zi insonlarga har namozga yangi tahorat qilishlik og'ir kelishi mumkin. Lekin Alloh taolo mana sahobiyalarga shunday bir ilhom qilyaptiki, ular har namozga faqat tahorat emas, hatto g'usul qilyaptilar. Shunday bo'lgandan keyin hozirgi ummat Qur'on hadisga erishishlikda hech erinmasin. Sahobalar mana eng fazilatli, eng taqvoli amallarni qilib ko'rsatib berdi. Biz joiz bo'lgan narsani qila olmaymizmi?